Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz ATH US kanaldasiz. Bugungi video darsligimizda Photoshop dasturini nastroykasi bilan tanishib chiqamiz va o'rganamiz. Bo'lmasam biz boshladik. Nastroykaga o'tish uchun klaviaturadan Ctrl K ni bosamiz. Yo'q bo'lmasam do'stlar, redaktorovaniya bo'limiga o'tamizda, bu yerda pastga nastroyka va asnovniy ustiga bosadigan bo'lsak, mana shunday nastroyka oynasi kelib chiqadi. Bu oyna Photoshop dasturini nastroyka oynasi hisoblanadi. Bu yerdan har bitta manusiga bosadigan bo'lsak, o'ziga xos nastroykalar joylashgan so'zlamalar. Hozir biz hammasi bilan birma-bir tanishib chiqamiz. Bo'lmasam biz boshladik. Birinchi do'stlar, birinchi nastroykamiz do'stlar asosiy hisoblanadi, ya'ni tarjimasi asosiy. Bu yerda rang turini tanlayapti. Birinchisi Windows Adobe. Bu yerda o'zi Adobe'da turgani ma'qul. Keyingisi rang turi hududni tanlayapti. Bu yerda rang shkalasi kichik, rang shkalasi средний, ya'ni o'rtacha deyilyapti. Har xil rang turlari mavjud. Bu o'zi nastroykasi qanday bo'lsa shu holatda turgani ma'qul. Keling keyingisi interfeysga o'tamiz. Bu yerdan do'stlar Photoshop dasturini ranglarni o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Xohlasak oq, o'rtacha, normalni va yuqori darajada. Keling bu o'rtacha holatda tursin. Bo'lmasa oq rang tanlaydigan bo'lsak ko'zimiz ozgina charchashi mumkin, shuning uchun o'rta holatda turadi. Keyingisi do'stlar, bu rejim standartni okno deyilyapti. Bu yerda xohlasak chorni qilishimiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek o'zi oyna o'zgaryapti. Har xil xohlagan bir turni tanlab o'zgartirishimiz mumkin. Bu o'rtacha Xiaomi seriyaga turgan ma'qul. Bu ham shu holatda turgani ma'qul. Seli ekran ham Xiaomi seriyaga turgan ma'qul. Nastroykalarni o'zgartirmaymiz. Bu yerdan menyumizda shriftini o'zgartirishimiz mumkin. Misol uchun krashechni, ya'ni kichik deyilyapti. Okey tugmasini bosamiz va menyuga o'tamiz. Mana ko'rib turganingizdek bu yerdan menyuni shriftlari ham o'zgardi va kichik holatga bir keldi. Keling endi shuni sal kattaroq qilamiz. Bu yerdan barcha oyni tanlaymiz. Okey. Endi menyuga e'tibor beradigan bo'lsak, ozgina kattalashdi. Mana do'stlar, farqini sezgan bo'lishingiz kerak. Nastroykadan yana qaytamiz nastroykasiga. Bu yerdan dastur tilini o'zgartirsak bo'ladi. Hozirda menda bitta til. Agar sizda ham bitta til bo'ladigan bo'lsa, hozir birdan tilni ham o'zgartirishni aytib o'taman. Buning uchun dasturga faylga o'tishingiz kerak. Windowsga o'tamiz. Programma files, Adobe. Mana do'stlar, mana bu yerda dastur tili joylashgan. Ushbu dastur tilini hozir bir o'zgartiramiz. Mana bu yerda do'stlar, ko'rib turganingizdek dasturimiz rus tilida. Agar xohlasangiz, ingliz tili kerak desangiz, mana shu joyida n yo'q do'stlar, bu yerda us, bu yerda esa n deb yozasiz. Va dasturdan chiqamiz. Vaqt dasturga qayta kirganimizda dasturimiz, ya'ni Photoshop dasturi ingliz tilida bo'ladi. Hozircha bu bizga kerak emas. Admin qilamiz va dasturga qaytamiz. Do'stlar, nastroykasi Ctrl K ni bosamiz. Endi bu yerda masshtab interfeys tanlayapti 200x100. Bu avtoda turgani ma'qul. Keling rabocha sredaga o'tamiz keyingi nastroykamizda. Ushbu nastroykalariga ham tegishmasangiz maslahat beraman, chunki o'zi yaxshi turibdi. Instrumentga o'tadigan bo'lsak, bu yerda birinchisi pokazat podskazka deyapti, ya'ni nomini ko'rsatish, o'rgatishni ma'qullayapti. Misol uchun keling buni olib tashlaymiz, OK tugmasini bosamiz va bronda instrumentni oldiga ishxonchamizga olib keladigan bo'lsak, bu yerda podskazkasini ko'rsatmayapti, ya'ni qanaqa instrument, nimadan foydalanish kerak ko'rsatmayapti. Keling agar o'sha instrument ustiga bosadigan bo'lsak, pokazat
подсказканы босамыз, окей тугмасын босамыз. Ва инструментимизди олып алып келадиган болсак, сончамыз жөнүнө көрүп турганыңыздай, инструмент перемещение, яны клавиатурадан V-ны бос аркылы амалга ашырыш мүмкүн экен. Мына ушул нерселерди көрсөтөт подсказкасыны. Келин бул подсказканы кам жок коёбуз. Настройкага кайтабыз. Инструмент. Кийинкиси достор, бу жерде кеңейтилген маслихатларды сөрөш дейлапты. Бу белги коймаганыбыз макул, чүнкү бу бизге керек эмес. Кийинкиси имо ишораларын жок кылып жатты. Бу бизге керек, муну кам белгилеп коёбуз. Достор, бунусу эсе клавиатурадан shift тугмачасы аркылуу инструменттерди алмаштырышыбыз мүмкүн болот. Бунга кам белгиче коюп коёбуз. Калганлары жакшы турупту. Кийинкиси достор, сизге кам мына ушул нерсе коюлмаган болот. Яны бирон бир расым үстүндө иштемокчу болсок, бу сүхөнчанын гылдырагы аркылуу жакын узок кылабыз. Ошол үчүн келин азыр бунга белги коймойбуз да окей тугмасын басабыз. Сүхөнчанын гылдырагын айлантырадыган болсок, расымыбыз узок жакын болмасыгы мүмкүн. Энди эсе настройкага кайтабыз да, бул жерден бул жерге маршрут калесиком мишини үстүнө белгини коёбуз, окей тугмасын басабыз. Мана көрүп турганыңыздай, энди сүхөнчанын ролиги аркылуу расымыбызды узок жакын кылышыбыз мүмкүн. Настройкага кайтабыз. Калганлары менен кам өзгөртүрмөслүгүбүз максат берамын, чүнкү жакшы турупту. Историяга өтөдүган болсок, история кам өзү нормалдуу обработка файл деятты бул жерде. Бул жерде достор, расымыбыз автоматически ар 10 мүнөттө сакланышын сүрөйт, автоматически сакланады. Кохласак буну 5 мүнөттө кам кылып коюшумуз мүмкүн. Яны агар мисалы үчүн расым үстүндө иштеяпсызки, компьютердан ошолдук бөлүү дастурдан чыгып кетти. Сахраныз кылышка үлгүрмөй калдыңыз. Агар буну үстүндө 5 мүнөткө, ар 5 мүнөткө автоматически сахранды басып коюдуган болсок, яна кайтадан кирип, ошо автоматически сахранылган файлды ачып, расым үстүндө кайта иштешибиз мүмкүн болот. Бунун үчүн муну орточо 10 мүнөттө турганы макул. Булар кам туура турупту, бунун кам тегишмасыгы макул берамын. Экспортко өтөдүган болсок, достор, бул жерде мана азыр көрсөтөмүн. Ар кыл формат түрлөрү мавжуд. Качество 100 көтүрүптү. Мен өзүм өзгөртүп койупмун. Агар сизде пас болгон болсо, жогору кылып койгонуңуз маслахат берем. Буну формат быстрый экспорт дейлат, яны файл менюсуна өтөдүган болсок, бул жерде экспортировать, яны быстрый экспорт JPEG форматына сизге маклыпты. Расымды бир тездикте сакратмакчы болсоңуз, яны JPEG форматта мына ушул функциядан пайдаланышыңыз мүмкүн. Мана ушу нерсени өзгөртүш үчүн Ctrl K'ге баягы настройкага кайтабыз. Кайсы экспорттан тез-тез пайдаланган болсоңуз агар, мына ушу экспорт түрүн таңдайсыз. Кохласак PNG, GIF, CVG, ар кыл түрлөр мавжуд. Бу JPEG'ге турганы макул. Сиз кам өзүңүз кохлаган бир нерсени турдум, яны формат белгилеп койсоңуз болот. Кийингиси достор, Photoshop дастуру. Photoshop дастуру оперативкадан канча фойзда пайдаланышын, яны Photoshop дастурунун оперативка памяттан канча фойзда пайдаланышын айтыпты. Яны ошол үчүн 100% кыладыган болсок, Photoshop дастурубуз жакшы иштеши мүмкүн, лекин компьютер озгуна күчөнүшү şu зөрүкүшкө алып келиши мүмкүн. Шунинг үчүн бул орточо 70%га коюп койганыбыз макул. Келинг история действияны көрөбүз. Бул жерде охурга кылган амалларыбызды 50% сакранып кылынышы мүмкүн. Агар сизде кам болгон болсо, жок көп болгон болсо, орточо 50 кылып койганыңызды тавсия берем. Жок болмасам, Photoshopта канча амалды бажарышка карап, шунча амалды кырсаңыз болот. Кохласак 100 кылсак болот, достор. Кохласак 200 кылсак кам болот. Келинг орточо 200 кылабыз, майлы. Кийингисиге өтөбүз. Рабочий дискке өтөбүз. Окей. Настройкага кайтабыз. Рабочий. Кийингиси достор, бу C дискке турупту компьютерибизди. Агар сизде башка дисктер кам болсо, агар кохласак өзгөртүп коюшуңуз мүмкүн болот. Яны Photoshop дастурунан башка бир дискке көчүрүшүңүз мүмкүн. Келин бу орточо C дискке турган макул. Курсорларыбызды достор, настройкасы бу жерде айтылыпты. Кохласак стандартны, точный, нормальный holatda ham ko'rishingiz mumkin mana do'stlar. Agar siz biron bir
instrumentdan foydalanyapsiz, aniq bir rang keladigan bo'lsa, ya'ni rang belgilash olishimiz kerak. Aniq ko'rinish uchun mana shu tochnidan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Keling, bu o'rtacha normalligiga turgani ma'qul. Keyingisi do'stlar, ya'ni mana hozir men sizga aytib o'taman. OK tugmasini bosamiz. Bu yerda agar mana bu hozir rasm yo'q, mana shu holatda turibdi. Buni ham o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Control K ga, nastroyka ga qaytamizda. Keling. Mana do'stlar, bu yerdan har xil turlar mavjud. Buni o'zgartirish orqali mana ko'rib turganingizdek o'zgaryapti. Biron bir ishga qarab, ya'ni rasm aniq, harakatingiz aniq ko'rish uchun buni rang turlariga ajratib ishlasangiz bo'ladi. Bu o'rtacha svetliga turgani ma'qul. Xohlasak bu yerdan ranglarni ham o'zingiz belgilab chiqishingiz mumkin bo'ladi. Bu sredniga turgani ma'qul do'stlar. Keling, keyingisiga o'tamiz. Bu lineykamizni ko'rsatyapti, ya'ni lineyka o'lchov birligini ko'rsatyapti. Bu yerda biz santimetrni tanlab qo'yamiz. Ya'ni agar sizda lineyka bo'lmaydigan bo'lsa, ya'ni mana bu bu yerda prosmotr oynasiga, ya'ni bo'limga kelamizda lineykani tanlaymiz. Hozir menda bor edi, men olib tashladim. Agar sizda yo'q bo'lsa, uni ustiga belgilab qo'yishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa bu harakatni kontr R bilan ham boshqarsak bo'ladi. Mana do'stlar, kontr R'ni bosamiz, lineyka avtomatik paydo bo'ladi yoki yo'q qiladi. Buni o'lchov birligini santimetrga qilsak, bu yerdan ham o'zgartirishimiz mumkin. Ya'ni sichqonchamizni lineykani ustiga olib kelamiz, chap tugmani bosib, bu yerdan ham o'zgartirsak bo'ladi. Ya'ni nastroykaga qaytamiz, control K. Shu tariqa ishlasak bo'ladi. Tekstimiz punktga turgani ma'qul. 180-12. Qolgan nastroykalarga tegishmaymiz. Keyingisiga o'taydigan bo'lsak, bular ham joy-joyiga turibdi, ya'ni standartni holatda turgani ma'qul. Keyingisi ham tekstlarimizga ham tegishmaymiz, bu ham o'z standartni turibdi. 3D, ya'ni bu ham operativkadan qancha foizda foydalanish ko'rsatyapti. Agar 3D'ni o'rtacha holatga qo'yadigan bo'lsangiz, 3D'da foydalanish jarayonida kompyuter ozuncha qotishi mumkin. Kompyuter emas, dastur qotishi, yoki bo'lmasa dastur avtomatikadan chiqib ketishi mumkin. Shuning uchun buni to'liq qilib qo'yamiz, dasturimiz yaxshi ishlashi uchun 3D'da ishlamoqchi bo'lsangiz. Keyingisi ham do'stlar, o'zi nastroykasi standartni turibdi. Mana OK tugmasini bosamiz. Mana do'stlar, bugungi darsligimizda nastroykasi bilan ham to'liq tanishib chiqdik. O'rgandingiz degan umiddaman. Keling, bu yerda keyin oynalarni ham ko'rib chiqamiz. Biratola slovlar palitrasini, misol uchun bir palitrani ustiga olib kelamizda, adelni qilib olmoqchi bo'lsak, sichqonchamizni ustiga bosib, bu yoqqa tortadigan bo'lsak, adelni bo'lib chiqadi. O'zingiz xohlagan bir workspace yaratishingiz mumkin bo'ladi. Photoshop dasturi ham shunaqa qulaylik jihatlari bor. Xohlagan bir kerakli oynalardan olasizda, keraksizni olib tashlasangiz ham bo'ladi. Mana okna bo'limiga o'tamiz. O'zimizga kerakli oynalardan, ya'ni palitralardan tanlab o'zingizda bir workspace tuzishingiz mumkin. Misol uchun mana buni ustiga bosadigan bo'lsak, noyo rabochi sirayda deyapti. Bu yerda ya'ni ish stoli, yangi ish stolini tuz deyapti. O'zing ish stolimizga misol uchun nom bersak bo'ladi. Keling, Shahzod deb nom beraman. Siz ham o'zingiz nomingizni kiritib qo'ysangiz bo'ladi yoki boshqa bir nom bersangiz bo'ladi. OK, endi keling, kerak hammasini exclude tashlaymiz. Agar sizda X bo'lmadigan bo'lsa, mana shu oynani ustida sichqonchamizni chap tugmasini bosamiz, zakret yo'q bosgan orqali oynani yopishimiz mumkin. Mana do'stlar, keling endi o'zimiz workspace tuzamiz. Shuning uchun okno bo'limiga o'tamiz. Bizga 3D kerak. Yoniga olib keladigan bo'lsak, mana shundan ko'p hoshiga chiqqan paytda qo'yaveradigan bo'lsak, o'zi joylashadi avtomatik. Keyingisi do'stlar, bizga kerak bo'ladi korreksiya kerak bo'ladi. Buni ham joylashtirsak bo'ladi bu yerda. Keling, mana bu yerdan oynalarni yopib ochib qo'ysak ham bo'ladi. Oknoga o'tamiz. Keyingisi do'stlar, simbol. Bu ham bizga ko'p kerak bo'ladi. Buni ham mana shu ismga joylashtiramiz. Keyingi yana bittasi
kesyapti, bu ham bizga kerak bo'lib qoladi ishlarimiz jarayonida. Buni ham yana joylashtiramiz. Instagram'a, ya'ni bizga aniq rasmni ishlashimiz bo'ldi. Bizda rasm yo'qligi uchun ushbu Instagram'ni ishlamayapti. Bu ham pastga qo'yib qo'yadigan bo'lsak, mana bu yerga joylashtiramiz. Keyin bizga slow'lar o'ynash kerak bo'ladi, ya'ni palitrasi slow. Mana do'stlar, slow'ni ham maqsad bo'ladi. O'zimizga kerakli wordpage'ni tuzib oldik. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.